Kechki bozorda 12 500 dollarga 2023-yil, 20 ming kilometr yurgan, tayyor metan gazlar bilan, avtomat коробка Gentra avtomobil sotuvda. Mashina olib haydashingiz uchun tayyor holatda. Mabodo naqdga pulingiz yetmasa, nasiya savdoga ham, xudo xohlasa, xarid qilib chiqib ketsanglar bo'ladi. Tayyor variant. Oldiga LED lampochkalar taqilgan, облицовка lar black piano qilingan, круговой тонировка lari bor. Salonlari zo'r holatda turibdi. 908 ming pullarda monitorlar qo'yilgan. Xudo xohlasa, olib haydash uchun tayyor holatda, без люк varianti. Orqalari ham juda ham chiroyli holatda. 12 500 dollarga 23-yil, 20 ming kilometr yurgan Gentra. Bitta mana shu калинка sida пятно si bor, qolgan joylarini xudo xohlasa top toza, bemalol kelib ko'rib, ustinglarni olib kelib tekshirtirib olsanglar bo'ladi. Aytib o'tganimdek, naqdga pulingiz yetmasa, boshlang'ich to'lov 5-6 ming dollar bilan nasiya savdoga ham, xudo xohlasa, xarid qilib chiqib ketsanglar bo'ladi. Pastda nomer qoldirib qo'yaman, bemalol aloqaga chiqib, xudo xohlasa, baraka qolsanglar bo'ladi.